fransiya hukumatı dini ekstremizm bilan kurashish uchun ommaviy va misli ko'rilmagan kampaniya boshlaydi mamlakatda shubhali deb ko'rilgan 76 masjid tekshiriladi va yopilishi mumkin prezident makronning fransiya musulmonlari peshvolariga bergan 15 kunlik muhlati poyoniga yetib bormoqda fransiya ichki ishlar vaziri Gerald dermanen mamlakatdagi diniy ekstremizmga qarshi kurashish maqsadida ommaviy va misli ko'rilmagan kampaniya boshlashini ma'lum qildi bu haqda Reuters agentligi vazirning twitter hisobidan iqtibos keltirdi mamlakatda shubhali deb ko'rilgan 76 masjid tekshiriladi darmanen tekshiruvlar natijasida ayrim masjidlar yopilishi mumkinligini bildirgan fransiya prezidenti o'tgan oy fransiya musulmonlari kengashi qarshisiga ultimatum qo'ygan ularga respublika qadriyatlari nizomini qabul qilishlari uchun 15 kun muhlat bergandi musulmon peshvolari endi yana emmanuel makron bilan uchrashishlari o'zlarining nizom matniga rozi norozi ekanliklarini aytishlari lozim bo'ladi yangi nizom fransiyada radikal islomga qarshi keng qamrovli kurashning bir qismi sifatida taqdim etilgan nizomda siyosiy islomdan voz kechish haqida so'z boradi islom siyosiy harakat emas din ekani qat'iy ta'kidlanadi bundan tashqari musulmon jamoalarning faoliyatiga chetdan aralashuv ham taqiqlanadi fransiya musulmonlar kengashi 9 ta alohida uyushmadan tashkil topgan rejaga muvofiq fransiya musulmonlar kengashi mamlakatdagi imomlarni ro'yxatdan o'tkazishi lozim bo'ladi nizomga imzo chekkanidan keyingina imomlarga faoliyat olib borishlari uchun akkreditatsiya beriladi odob axloq qoidalarini buzgan taqdirlarda u bekor qilinadi voqealarning bu kabi rivoji fransiyada qariyb 1 oyning ichida ustma ust yuz bergan 3 ta hujum ortidan bo'y ko'rsatgan hujumlar radikal ekstremistlarning ishi sifatida ko'rilgan hujumlarning birida islom dini payg'ambari haj qilingan karikaturani o'qituvchilarga ko'rsatish ortidan bir maktab o'qituvchisi samyol patining boshi tanasidan judo qilingan hujumlar ortidan prezident emmanuel makron fransiyaning dunyoviy qadriyatlarini qat'iy himoya qilib chiqqani makronning fransiya payg'ambarlarini karikatura qilib chizishdan qaytmaydi degan so'zlaridan so'ng dunyo bo'ylab fransuz mollariga nisbatan boykotlar kuchaydi oldinroq makron islom dini inqirozda ekanligini aytgandi yevropa davlatlari ichidan eng ko'p sondagi musulmon aynan fransiya hisobiga to'g'ri keladi mamlakatda 5 million 700 ming musulmon yashaydi ular umumiy aholining 8.8% ni tashkil qiladi